Hech o'ylab ko'rganmisiz? Nega dunyo shovqin suronga to'la-yu, qalbimiz hamon sukunatga tashna? Atrofga boqar ekansan har bir bargning titrashi, har bir shamolning esishi senga bir nimani eslatadi. Hech narsa o'z-o'zidan bo'lmaydi. Daraxtlar kuzda bargini to'kadi, xuddi o'z egasiga taslim bo'lgandek. Qushlar tongda sayraydi, go'yo Razzoqiga hamd aytgandek. Senchi, sen qachon qalbingdagi shovqinlarni o'chirib, uni tinglading? Inson hamma narsani izlaydi. Baxtni boylikdan, xotirjamlikni sayohatdan, qadrni odamlardan. Lekin asl xotirjamlik bu barcha eshiklar yopilganda ham sen uchun ochiq bo'lgan yagona eshikni topishdir. O'sha eshikning nomi tavba, o'sha eshikning kaliti sajda. Agar butun dunyo sendan yuz o'girsa, mahzun bo'lma. Balki yaratuvchi seni o'zidan boshqaga muhtoj qilmaslik uchun shunday qilgandir. Sukunatga quloq tut. Yuraging har bir urishi aslida Alloh, Alloh deb pichirlayotganini sezyapsanmi? Baxt bu dunyoga ega bo'lish emas, dunyoni yaratganga ega bo'lishdir. Qalbingni unga topshir va ko'rasan hayoting qanchalik go'zal ranglarga to'lishini. Chunki u senga tomiringdan ham yaqindir. Muallif Hoji Akbar Ubaydullayev.